Мынакей, туугандар, жаган оокат чоң улак болду, туугандар. Олду кетти. Азыр эмне экенин көрөбүз чогуу сиздер менен. Мынакей. Гала кызып атат мынакей. Гала кызып атат, гала. Салдырып айдабайсызбы? Карап. Болду. Мынакей. Сымалдырып айдап булар бири-бири. Мынакей полвондар. Көтөрүлдү. Көтөрүлдү, туугандар. Көтөрүлбөй калды. Жерде көтөрүлдү. Кайра түшүп калды. Mana qiladi. Көтөрүлдү мына мынакей. Машалла, мына. Көтөрүлдү. Кайсы полвон кетти? Нурсултан деген полвон кетти мынакей. Я улуг эке. Зор эке. Ошентте тура берет. Ат күчтүү болот эке, а? Мына, туугандар, мына ат көрүңүздөр, азыр ушул ат өтө айланды, сүрүп чыкты аттарды көбү. Ал көрбөй калдык. Көрүңүздөр, өтө күчтүү ат экен. Ассалому алейкум, аке. Кандайсыз? Жакшысызбы, аке? Аке, бул ат кимдики ат, аке? Улук мырзаныкы. Машалла, мына Улук мырзанын аты экен, туугандар. Жанагы ортодо айланган ушул да. Машалла. Бул жаш кандай, аке? Жашын билбейт экен мынакей. Көрүңүздөр, өтө чоң ат. Орто нары бери кылып берди, туугандар. Бою дагы бир 70 чыгып калабы, аке? Чыгып калат, э? Бийигирээк. Бийик экен, достор. Ат кандай экен, атка баа бериңиздер. Комментарий аркылуу билдириңиздер ой пикириңиздерди. Каналга каттуу электер каттап алып. Достор, класс басып коюңуздар. Акча албайт, акча бербейт. Көптөгөн адамдарга бул видео жетет. Ошол. Чыңгыз полвон, мынакей кызылтектик полвон. Аты менен аттын аты, аке, кандай аттын аты? Жакшы, мынакей Чыңгыз аке. Чыңгыз акенин аты. Кызылтектик полвон. Я Оштон келди. Мынакей Оштон келиптир. Өзгөчө ат экен мынакей, көрүңүздөр. Аттарды бир тамаша кылыңыздар, туугандар. Мына атты караңыздар, мына атты. Өтө жакшы ат экен. Аке, ат каяктан келген? Местныйби? Кара байыр окшойт, э? Кара байыр. Кара байыр, мына караңыздар, мощный аты. Даныш жерге таштаба. Даныш полвонда кетти мынакей. Hamid og'am yoshi. Mana Hamid og'am yaningda. Hamid og'am yoshi. Oshirib. Alisher aka. To'xtab tur. Aka, oshir bo'lib tug'anlar. Qiziltayitdin atoqli polvonlari. Assalomu alaykum. Qandaysiz, yaxshimi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Qancha sovrin oldingiz, aka? 2 joli. Nega tashladingiz? 1000 so'm, 2000 so'm. Ha, yaxshi. O'z sovrinlar bugun nimalar o'xshaydi? Ha, yaxshimi? Yaxshi. Ot kimniki, aka? Rasul Hojining oti ekan aka. Ma'qul, ishingizga egalik. Malaka do'stlar, uloq. To'xta, to'xta polvonlar. To'xta. 16. 16 to'xta. To'xta turinglar. Bitta duo qilaylik, to'xta. Duo. Polvon. To'xta tur. To'xta. To'xtab turing. To'xtab tursangiz. Mot qaranglar, mot. Malaka do'stlar. Ketdi malaka. Mashallah malaka. Uloq tushib ketdi. Ya mula gala qizi gala. Ya mulaga turpoq ko'tarilmaydi, qarangizlar. Ya mula qarangizlar, uloqda. Ko'tarildi, mulaga ko'tarildi. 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 Katta, katta, katta mulaga, katta. Qaysi polvonlar katta, mashallah mulaga. Katta. Bir to'qqizmi? Notlarimizni. Voy! Ularda. Burus polvon. Ha? Hamidul akamga oshirib, uloq bo'lyapti. Sovrinni oling, Burus polvon. Ko'p olsa kelib tushadi, chetga tekshirdi. Вообще мощный ot ekan endi qarangizlar. Ot qayerdan kelgan aka? Ot no'xatchi. No'xatchi. Sher Qo'stov. Qoroda Qorabayir o'xshaydi, a? Danchak. Danchakmi? Danchak. Qancha so'rovga tashladingiz? 2. 2 jo'l tashladim aka. Danchak. Bo'yida 1.70 ga jaqinlab qoladi ekan, a? 65. Aka danchak. Ismi ham До свидания. До свидания. Bunaqa до свидания ekan oti. Ko'rmaysiz, до свидания deb aytay. Mashallah, bunaqa otni ko'ringiz, danchak ekan. Buni ukam ham Rossiyadan ham keldi, tortib qo'ydi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Otlarni ko'ringizlar, вообще мощный otlar bor ekan, qarangizlar. Туғандар, otlарга лайк басыңыздар, мына қараңыздар. Sen otың қаяқтан келген? Rossiyadan. Rossiyadan kelgan. Qancha yoshda bu? 3 yoshda, hali og'iz saymagan. Hozir elek 3 yoshda ekan bular. Көрүңүздөр, бою да бир 65 болот. Жакшы. Мына аттар караңыздар. Мына аттар өтө сонун аттар, көрүңүздөр. Жакшы. Жакшы. Мына ат караңыздар, мына атты. Тайсонму бул? Мына Тайсон. А, бул Тайсон. Сиздикичи? Сиздики? Qoraqush. Ошалла, мына qoraqush. Qoraqush qancha yoshda aka? 6 yoshda. 6 yoshda ekan bunaqa. Qoraqush ekan oti. Otiga, zotiga jarashgan. Qoraqush qancha chiqadi ham bo'yi? Bo'yi qancha chiqib qoladi aka? 170. 170 chiqadi. Qancha so'mga tashladingiz? 5 ga tashladingiz. Ha, 2 bo'lib tur bunaqa. Qilich polvon. Qilich polvon aka. Basharkani 1 minut keyin oshib bera olasiz aka. Bitta duo qiladi, Qilich aka. Qilich polvonlar. To'xtang Qilich aka. Qilich aka 1 minut. Artur aka keling. Mod qarangizlar, o'ta buyuk ekan. Mikrofon ishlamayapti. Maşallah, mod qarangizlar. Gel mikrofonda. Gel mikrofonda. Bularga do'stlar hozir oldi ketdi, so'rib tashlab ekan. Oldi qochdi boshlandi. Mashg'ulot o'g'il ko'rsin deb bitta. Qilich aka. Hozirgi tashlagan aka Semilak ekan. Oti. Otini ot ko'ringizlar. O'zgacha oti. Qaysi polvon degan bu? Katta ularga. To'qaygan polvonning, To'qay polvonning otini ko'ringizlar. To'qay polvon. Do'stumga bir qo'llo tilga ayting aka. Uloqlar yaxshi o'tdi-da. Aha. Tag'ilgan cho'ng uloqlar bo'lsin. Elga shunchalik berib o'tgan uloq berganlarga uloqlar-da. Aha. Tag'ilgan cho'ng uloqlar. Yo'q, mana Ulug' Mirzo. Polvonni qo'lni qarmasham armonda. To'g'ri, to'g'ri. Siz aka ot kimniki? O'zingiz-ku? Isroil akani oti. Ha, yaxshi. Aka. Polvon xudo xolasa no'xat nomusga jarab turgan polvonlardan aka. Bir tug'an akangizmi? Rodnoyday. Ha, rodnoy. Mana shu bolani ham tortib qo'y. Bo'ldi, mana. Ishingizga igilik aka, Boqay aka. Aha. Aka, do'stlar, uloq o'ta qiziq o'tadi. Buyursa hozir oldi ketdi, tortamiz. Tuganlar like bosib qo'yingizlar. Like bosib qo'ying. Qo'llaringiz bo'shaveradi, aka. Mana qochqani. Kimniki? Ol men amakimniki-da. Necha? 5. Bularga do'stlar Davron polvon keladi bular. Otag'i chigib kelayotgan жаңы өспүрүм polvonlar keladi. Qulluq bo'lsin. Davron polvon. Telmandan keldingmi, Qirg'iz atadan? Telmonlik polvon bularga Qirg'iz atam polvoni. Qancha marra qilding, shuni ayt. Qancha marra bo'ldi? Abdulvohid. Ikkita. Abdulvohid. 2 marra qildim Aka bir-bir oshirishib, Josh polvonlar xudo xolasa o'sib turgan polvonlar. 1-9. Abdulvohid bakka bo'lsa. Voy, to'xta, to'xta. O'rtaga tasha sovriningni. Voy, oldi. Qonibek polvon, Qirg'iz ataning polvoni keladi. Qancha solim bo'ldi ham bugun? Solmadingmi? Yo'q, men solmayman. Sollaksizmi aka? Yo'q. Nega? Tomoshabinmi? Ata shu yoqdan kel, Qirg'iz atadan keldinglarmi? Qirg'iz atadan kelgan. İlhomjonga oshirasan. Tarzan. Hayvonotni ayt. Tarzanmi? Bunun oti. Кайманачы? Кайманат Тарзанбы өзү? Тарзан экен туугандары. Oshdi bir o'zi oshdi. Tarzan туугандары. Ilhomjon Merzod kelib Tog'matoy. Ilhomjon otni qiynama. Odirga chiqib ketdi, odirga. Pastga. Pastlab keladi, Жаш бал Давранда койгон. Мынага Кудай берди балбанда кетти улак. 1000 сом сооруга салды. Ассалому алейкум, достор. Азыр улак Улук мырзага ачты. Туугандар. Айтам, улук тап кетти. Мынага азыр алды кетти башталып экен. Көрөбүз азыр чогуу. Кайсы полвон алып чыгат, кандай болот улак? Улук балбан. Рысбек балбан, Кызтетик балбан мен тааныгандардан туугандар. Мынага. Мынага достор, кашалды. Машалла мынага. Мынага жала кызытат, жала. Мынага достор, жала кызытат, көрүңүздөр. Мынага машалла. Hayda hayda. Maşallah мынага. Hayda hayda мына Рысбек балбан кетип атат мынага. Hayda hayda. Yo Allah караңыздар. Мына Бакай балбан, Бакай балбан да башары. Кудай берди балбан, Чыңгыз балбан мынага. Көрүңүздөр, көрүңүздөр. Мынакей. Машалла. Кудай берди балбан мынакей. Машалла, баракелде, баракелде, көтөр, көтөр. Туугандар, лайк басып койгула. Туугандар, видеонун астына лайк басып коюңуздар. Мына, мынакей, мынакей, кетти, кетти. Мына Эрмек балбан да, мынакей эңилди, эңилди, Эрмек балбан. Машалла, мынакей көтөрүлбөй калды. Мынакей, мынакей. Элчи балбан эңилди атат мынакей. Элчи балбан. Мынакей көтөрүлдү, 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 кетти, кетти. Шалла мынакей. Кетти. Кайрадан түшүп кетти улак. Адам жыгылды туугандар. Этият болуңуздар, этият. Этият болуңуздар туугандар. Бул жакта адамдар жыгылды туугандар. Мынаке жаңы ноокаттын несі дегеніңіз ака? Мухтар деген. Мухтар ака. Мына Ақжолтай. Ал Жолтай ака мынаке. Болды мына. Болды мынаке. Улак чапканы yapmasın dep turinglar. O dostum. Uloqishga birovga uloq solsang, qayerdan qorinlab qo'shib turib olinglar. Boshing yo'qsan. Ya boyni berib o'tiribdi. Мынакей көтөрүлдү. Кайсы палванда кетти улак? Я мына атты караңыздар. Ээси айтымы боюнча 2 жашар экен, той экен. Мына караңыздар. Hareketini jasa polvon, hareketini jasa. Машалла, мына ат кандай экен, достор? Ноокаттын аттары. Көтөрүлдү улак, көтөрүлдү. Кетти. Кайсы палванда кетти? Я мынага улак көтөрүлдү. Кетти. Алды кетти не dedi? Oldi ketdi. Yo'q, toy. Nima to'rt pul desalar, hozir qaysi bir echki? Bir echki. Abdusamatga qarag'lar, Abdusamat. Maşallah, maşallah. Abdusamatga qarag'lar. Ko'p bo'lganda Abdusamatga qarab bosdi. Bo'ldi. Bo'ldi. Hey. Кой бер болуп атат туугандар мынакей. Болду, тура берсин. Ketdi ko'tarilib. Millatganim yo'q aka. Ichkariroqqa kiryapman-da. Ketdi, ko'tarildi. Uloq ko'tarildi. To'xtat. Endi bir o'tkazib yubor. Bizga qo'g'illa, ey! Baqa ketyapti. Baqa hayda. Qo'ya Ot qarangizlar tumanda. Qor urib o'tadi. Bo'ldi, to'xtat. Tushib ketdi qo'y bular. Oqsoqolga qo'yib berishdi qo'lini. Tura. Bo'ldi. Bo'ldi, ey, bora. Burildi sap qo'ydim bilaman. Qo'ysang tepa. Shu oqsoqolga qo'yib tursinlar, bir hech kim. Ketdi manga. Manga Rısbek polvonda ketdi managa mashallah. Ketdi Rısbek polvonda. Manga Rısbek polvonda ko'tarilib ketdi uloq. Qizil taydik polvon 94-yilgi. Orol do'stim. Orol do'stim, qo'ychi. Oldu ketdi manga Rısbek polvon oldi tug'anlar. Hayda. Hech kim topmaydi hech kim. Hayda oldi. Ey, o lenzim jaqa no'qat sesiga qilib ola bo'lib beradi. Aka videoni ostiga like bosib qo'yinglar. Rısbek polvon olib ketdi.